Qanday ijro? Mansur qana, Mansur kelmadimi? Mansurni ko'rmadimi, lekin точно kelayotgan ana shu bo'lsa kerak, dalbanglab. Ay, dalbanglab kelishini qarang. Bu nima bo'ldi? Nima bo'ldi senga? Assalomu alaykum, oshnalar. Nima Yaxshimi? bo'ldi, Mansur? Mana shu bir toza bir ko't bo'lib qolsam jo'ra. Mazam yo'q. Bir necha kundan beri bellarim og'rib, lanj bo'lib, kallam og'rib yuribdi. Nimaga? Bilmayman, lanj Tanish uzatdi. yo'qmi senda? Shuni bir Bir apparat. haligi tabib bor edi, sho'ga bir bormaymizmi? Yaxshi qilib taylayman. Qayerdan u tabib? O, klinikada boraymi oldiga bir? Farqi yo'q. Kiring. Ammo Nima edi u? Ey, oshna. Men senga aytdim. Mana ularmi 20, 20. Battar mo'yib bo'lib qoldim. Nima? Chiqib qo'yadi hozir. Nima? Kirsak bo'ladimi? Oyog'im og'riyapti. O'tiringlar shu yerda. Bo'ldi, bo'ldi. Buga aynan men bildim aynan. Buga Marusiyaning ko'zi tegan. Marusiyani. Ha, Marusiya xastalik kirdi kirgan bo'lsa. Tabib bova, Ha. meni shunday davolanki, otday bo'lib ketay. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Sen bo'ldi. Nima Shunday ko'rganda. Bismillahirrohmanirrohim. Oq ko'zli kisimi, qora ko'zli kisimi, ko'k ko'zli kisimi, semizli kisimi. Chiq, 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 chiq. Oh! Voy, Qayer og'riyotir, qayer? qo'ldan og'riq chiqib ketdi. Chiqdimi? Chiqdi. Chiqadi, chiqadi, chiqadi. Yana qayer? Hamma tarafda og'riq bor. Qayer? Hamma tomon. Kirna ham kirgan. Oh! Shunday qilib. Oy! Tabib bova, ko'tdan ushlamang. Tabib bova, ko't bo'lib qolmaysan.